Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. As-salatu was-salamu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qiyomatdagi ba'zi bir ko'rinishlarni o'qishga davom etamiz. Astagfiru billah. Va ma kana lahum min awliya yansurunahum min dunillah. Faman yudlilillahu fama lahu min sabil. Ular uchun Allohdan o'zga yordam beradigan hech qanday do'stlar bo'lmas. Kimni Alloh yo'ldan ozdirsa, bas uning uchun biron to'g'ri yo'l yo'qdir. Alloh taolo kofirlarning holatini bayon qilar ekan, mana shu oyatlarni nozil qildi. Ular uchun qochgani yo'l, qutulish uchun biror bir najotga yo'l yo'q. Kofirlar hayotda dunyoni eslagan paytlarida uni juda ham oz bo'lib o'tganligini eslaydilar. Agar ular ham yelkalariga Alloh taolo vojib qilgan kalimani, amali solihlarni ado qilganlarida mana shunday bir ayanchli ahvolda bo'lmagan bo'lardi. Ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa 'ashiyatan aw duhaha. Ular u qiyomat soatini ko'radigan kunda bu dunyoda go'yo birgina peshindan so'ng yoki choshgoh paytida turgandek, ya'ni bir kun ham yashamagandek bo'lib qolurlar. Bu dunyoni vaqti bir kun yoki bir tunga teng. Ya'ni chivinning qanotiga Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek, chivinning qanotiga arzimaydigan mana shu dunyoga aldanib, abadiy ne'matlardan qolib, abadiy azobga qolishlik aqlli odamning ishimi? Yoki bir lahzalik rohatni deb yoki arzimagan bir dunyo matohini deb mangu mashaqqatga qolishlik, abadiy ne'matdan, jannatdan, Allohning didorini ko'rishidan mahrum bo'lishlik aqlli odamning ishimi? Ya'ni Alloh taolo bularga xitob qilib aytadiki, dunyoda sizlar yashagan vaqtinglar 1 soat, peshin choshgoh vaqti yoki bir tun deb aytayapti. Agar mulohaza qilib ko'radigan bo'lsa shunday bo'lib qoldi. Mana bir sutkani 24 soati avvalgi 18 soat bilan barobar bo'lib qoldi. Yoki 1 yilda qaraydigan bo'lsangiz 7-8 oyda o'tib ketadigan bo'lib qoldi. Bu nima alomati? Bu oxir zamonda alomati. Wara'al mujrimuna an-nar fadhannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu 'anha masrifa. Gunohkor kimsalar do'zaxni ko'rib, o'zlarining unga tushuvchi ekanlarini o'yladilar, ammo undan qocharga joy topmadilar. Mo'minlar esa tamomiy xotirjamlikda. Bu dahshat qo'rquvlar inshaalloh siz bilan biz uchun emas. Mo'min odamlar hatto bu narsani, vahimasini, hatto jahannamni ovozini ham eshitmaydilar. Modomiki mo'min kishi Alloh taolaning itoatida bo'lar ekan, payg'ambarimizning sunnatini mahkam ushlar ekan, inshaalloh bu dahshatlardan omonda bo'ladi. Innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Albatta bizning tomonimizdan go'zal manzilat, martaba berilgan zotlar ana o'shalar jahannamdan uzoq qilinurlar. La yasma'una hasisaha wa hum fima ishtahat anfusuhum khalidun. Ular uning sharpasini ham eshitmaslar, do'zaxning sharpasini ham eshitmaslar. Ular o'zlari istagan ne'matlarda abadiy qolguvchidirlar. La yahzunuhumul faza'ul akbar wa tatalaqahumul malaikatu hada yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Ularni buyuk dahshat mahzun qilmas. Qiyomatdan mahzun bo'lmaydi ular. Farishtalar ularni mana shu sizlarga va'da qilingan kundir deb kutib olurlar. Ya ibadi, la khawfun alaykum al-yawm wa la antum tahzanun. Alladina amanu bi ayatina wa kanu muslimin. U kunda ularga aytilur: ey bizning oyatlarimizga iymon keltirgan va musulmon bo'lib o'tgan bandalarim, bu kun sizlar uchun hech qanday xavf va xatar yo'qdir va sizlar aslo g'amgin bo'lmaysizlar. Sharti nima? Ana shu kunda dahshatga tushmasligini, xotirjam bo'lishligini bahosi qanday? Nima qilsa inson mana shunday martabaga yetishadi? Iymon va amali solih. Alloh taolo Qur'onda qayerda iymon sifatini aytsa, orqasidan albatta solih amallarni zikr qilgan. Biri bo'lmasa ikkinchisi to'g'ri bo'lmaydi. Bir kishi iymon keltirgan bo'lsa-yu, biz ham iymonimiz bor deb ibodatda, namozda, taqvoda, halollikda bo'lmaydigan bo'lsa, bu iymonida bir komillik ko'rinmaydi. Yoki aksincha bir odam Allohning vahdoniyatini isbotlamasa, kalima-i tavhidni aytmagan bo'lsa, la ilaha illalloh Muhammadur rasululloh demasdan har qancha savob qilsin, bu amallar birortasi qabul bo'lmaydi. Iymon va yaxshi amal insonni qiyomat dahshatlaridan xotirjam turishiga sabab bo'ladi. Alloh taolo bu dahshatli kunda xotirjam bo'ladigan bandalarning sifatlariga yana aytadi. Ala inna awliya Allohi la khawfun alayhim va la hum yahzanun alladina amanu va kanu yattaqun. Mana hozir aytgan narsamiz. Ogoh bo'lingiz kim?
Albatta Allohning do'stlariga oxiratda biron xavf va xatar yo'q. Ular g'amgin bo'lmaydilar. Nima uchun? Iymon keltirgan va Allohdan qo'rquvchi bo'lgan zotlar uchun hayotda dunyoda ham, oxiratda ham xushxabar bordir. Nima sharti bor? Allazina amanu va ular iymon keltirganida, orqasidan taqvo qilganida. La ilaha illalloh deb qo'yishida o'zi kifoya qilmaydi. Orqasidan taqvo sifat bo'lishi lozim bo'ladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam mana Imom Buxoriy va Muslim keltirgan hadislarda mana shu qiyomat kunida muayyan ishlarni qilgan kishilar haqida ham xabar beradi. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda Rasululloh aytadilar. Bir kishi bo'lar edi deydi Rasululloh, odamlarga qarzga narsa berar edi. Qarzini undiradigan vaqt kelgan paytda qarzni undiradigan xizmatkoriga aytardiki, sen borib qarzdorning holiga qara. Agar holi qiyin bo'lsa, yengillik qil, avf qil, kechir, shoyat Alloh bizni avf qilib kechirsa. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, qiyomat qoyim bo'lib, Allohga ro'baro bo'lgan paytda Alloh bu bandani avf qildi, kechirdi. Shuning uchun haqdorlar bo'lsa, ana shu qarzini bera olmayotgan odamning ahvoliga qarasin. Haqiqatda berishlikdan ojiz bo'layotgan bo'lsa, haqiqatan imkoniyati bo'lmayotgan bo'lsa, yengillik qilishlik bilan oxiratdan umid qilinadi. Shoyat Alloh qiyomatda bizga yengillik qilib avf qilsa deb, Allohdan savob umidida yengillik qilganligi uchun Alloh taolo avf qilib tashadi. Ko'ramiz, uyini sottirib olayotganlarda, ko'chada qo'yib qo'yayotganlarda. Sutxo'rlikka pul berib turib, sutxo'rlikka o'zi olgan o'zi obod bo'lishi bo'lmasligi aniq edi. Endi mana shunday bir qiyin ahvolga tushib qolib, molini o'g'ri urib ketib, kuyib ketib yoki pulini olamasdan shunday bir muflis bo'lib, bankrot bo'lib turgan paytda uyini sottirib ko'chada qo'yib qo'yayotgan odamlar yaxshilar bo'lib qo'ysinki, ular ham o'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlar, kim bir bandani, bir mo'min bandani dunyodagi mashaqqatini, qiyinchiligini ko'tarsa, Alloh qiyomatda mashaqqatini yengillatadi degan. Endi dunyoda inson o'zini ixtiyoridan tashqari yukini solib bir joyga jo'natgan bo'lsa, mashina avariya bo'lib toqidan pastga tushib ketgan bo'lsa, to'laysan, bo'lmasa uyini solib berasan deyotganlar, oxiratdan umidi bo'lsa, ozgina kechirimlilik qilsin. Chunki bu pulni bergan Alloh edi, o'sha mashinani ontarib olgan ham Alloh edi. Hech qachon shu shofir shu kuydirib yuboray, o'ldirib yuboray demaydi. Shuning uchun qarzdor bilan muomala qilayotgan paytda haqdor uni holiga qaralsin deyilyapti. Agar oxiratdan umidi bo'lsa, yengillik qilsin. Qiyomat kunida xos xotirjamlikda bo'ladigan kishilardan bu adolat yurgizgan kishilar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, adolat bilan hukm yurgizgan kishilar Alloh taolaning o'ng tomonidagi nurdan bo'lgan minbarda turadilar. Alloh taolaning ikkala qo'li o'ng qo'l deb aytadi Rasululloh. Ya'ni bu adolat bilan ish yuritganlar kimlar? Xo'jayinlar, rahbarlar, xotini bilan adolat qilganlar, farzandi bilan adolat qilganlar, qo'lidagi ishchilarga qarab turib adolat bilan muomala qilganlar. 7 xil odam Allohning arshini soyasida turadi deganimizda, birinchi bo'lib Imamun Adil deb o'qidik mana kecha. Inson agar adolat bilan muomala qilsa, ana shu arshni soyasida turadigan birinchi kishi bo'ladi. Xotini bilan muomala qilayotganda adolat bo'lishi kerak bo'ladi. Ba'zi odamlar qulga muomala qilgandek qiladi. Ya'ni bu sotib olgan quli-yu, bunga bir xo'jayinga qilgandek muomalani qilishlik kerak. Bu zulm. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlar, "Khayrukum li ahli va ana khayrukum lil ahli." Sizlarning ichingizda eng axloqi zo'ringlar, eng afzalilar oilasiga yaxshi muomala qilganinglar. Men deydi Rasululloh, sizlarning orangizda oilasiga eng yaxshi muomala qiluvchiman deydi. Demak, adolatli kishilar qiyomatda xotirjamlikda bo'ladi. Qiyomatda yana xotirjam bo'ladigan insonlar toifasidan bu shahidlar. Shahidlar Alloh taoloning rozi qilishi yo'lida jon qurbon qilganlar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, shahidning 6 ta xislati bor deydi. Birinchisi, undan chiqqan birinchi qon tomchisi bilan hamma gunohlari kechirilib tashlaydi. Ikkinchisi, jannatdagi joyini ko'radi. Uchinchisi, qabr azobidan omonda bo'ladi. To'rtinchisi, fazaul akbar, qiyomatning dahshatidan omonda bo'ladi. Beshinchisi, boshiga viqor toji kiygiziladi. Bu viqor tojidagi bitta yoqut dedi Rasululloh, dunyo va dunyodagi hamma narsadan ko'ra afzalroq dedi. Oltinchisi, 72 ta hurga nikohlanadi va oilasidan 70 ta kishini shafaat qilish huquqi beriladi. Birodarlar, bir odam shahid bo'lgan bo'lsa, shafaat qilishlik kerak bo'lganda birinchi kimni so'raydi?
ota-onasini so'raydi. Kimni so'raydi? Oilasini so'raydi. Kimni so'raydi? Qarindosh urug'ini, do'sti, yor birodarini so'raydi. Bitta shahidga 70 ta o'zini urug'idan, o'zini atrofidagi kishilardan shafaat qilishlik huquqi beriladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar: kim shahidlikni chin yurakdan astoydil so'rasa, to'shagida yotib o'lsa ham Alloh taoloni shahidlar darajasiga ko'taradi deydi. Uyini himoya qilib o'g'ri bilan urushib o'lgan odam shahid. Suvda cho'kib o'lgan odam shahid. O'tda kuyib o'lgan odam shahid. Zolimni uyiga bostirib kelgan o'g'rini, endi o'zini man qutila duna maliki fa huwa shahidun degan Rasululloh. Molini himoya qilib o'lgan odam shahid deydi. Ha 3-4 chaqqasini himoya qilib o'lsa shahidmi? Shahid. Chunki ana shu qaroqchi yoki ana shu o'g'ri sizning yuzingizga, sizning molingizga bostirib kelgan paytda uni yo'lini to'sib qo'yatib, musulmonlarning hayotiga zulmni yo'lini to'siyapsiz. Demak, bu jihod deyiladi bu. Chunki uyga o'g'ri tushgan odam, ya'ni shahidlikka nima kelib qoldi, bilet kelib qoldi. Chiqib urishlik kerak bo'ladi. Agar bir o'g'ri bilsa, bu mahallaga tushsa, bu yerdagilar o'lgicha urishashligini bilsa, bu o'g'ri hech qachon bu mahallaga oralamaydi. Qo'y endi deb turib tek qo'yiladi, qarabsizki keyingi ishi yana o'g'riga yo'l ochiladi. Bu xotirjamlikdagi bir toifa kishilar bo'lsa, endi bu kundagi bir dahshatli, ayanchli ahvolda bo'lgan kishilarning toifalari ham bor. Bular birinchisi 200 lamachi kishi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Buxoriy va Muslim rivoyatlarida, qiyomat kunida eng ayanchli ahvolda shunday bir kishiki, bularning oldiga 100 bilan boradi, bularning oldiga 100 bilan keladi. Ya'ni 200 lamachi odam. Oq bilan o'tirsa oq, ko'k bilan o'tirsa ko'k. Siz bilan o'tirganda sizni maqtaydi, narigini yomonlaydi. Siz ketgandan keyin nariga kelsa, buni maqtab sizni yomonlaydi. Albatta, bu yerda o'tirgan hech qaysi men unaqa emasman deydi. Lekin yaxshiroq analiz qilib ko'raylik o'zimizni tutayotgan tutmishimizni. Biror marta shunaqa bir ijob bo'layotganda biz shart to'sib qo'yganmizmi? To'xta. Hozir yaxshi deyatding-ku. Endi ketgandan keyin yomonlaysanmi? deydigan o'g'il bola bo'lsa oramizda. Hali enaqa 200 lamachi odamlarda bozor kasod bo'ladi. Eshitib qo'yaramiz uni ham gapini. Ya'ni chaqimchi nimaga chaqimchiligida davomiy bo'ladi desa, bugun ko'tarib kelgan molini olasiz, ertasi kuni boshqasini olib keladi. Birinchi marta chaqimchilikni olib kelgan paytda og'ziga urganingizda, ertasi kuni o'sha chaqimchilikni olib kelmas edi. Biz o'zimiz g'iybatni, chaqimchilikni, gina kuduratni xaridorimiz. Odam emas ekansan sen. Odam deb gapiribman seni. Seni ana dedi, mana deganda, ana bir hakim aytadi. Chaqimchilar birovdan gap ko'tarib kelganda bir odam. Ha, bechora deydi. Shayton seni elchi qildi-da menga deydi. Deganda har odam keyin safar olib keladimi shu gapini? Qiyomat kunida holi achinarli bo'lgan kishilardan bu xiyonatkorlar. Xiyonatkor degani va'da beradi, bajarmaydi. Ahdlashadi, ahdini ustida turmaydi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar: avvali oxirgilarni Alloh taolo jamlaganida har bir xiyonatkor kishini o'zini oldida bayrog'i bo'ladi. U uchun bayroq ko'tariladi va bu falonchi xiyonatchining bayrog'i deyiladi. Kishini qilayotgan xiyonati, ahdida turmasligi qanchalik katta bo'lsa, bayrog'i shunchalik baland ko'tariladi, shuncha baland bayrog'i katta bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar: eng katta xiyonat amirning avomga, ommasiga qilgan xiyonati. Va'dani beradi, bajarmaydi. Va'dani beradi, ahdida turmaydi. Mana shu eng katta xiyonat hisoblanadi. Qiyomatda yana holi achinarli holda bo'ladigan kishilardan 3 toifasi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Muslim rivoyati. 3 toifa kishilarga Alloh taolo qiyomat kunida qaramaydi. Ularning gunohlarini tozalamaydi, ularga alamli azob bo'ladi. Birinchi, bu 3 ta odam shunaqa odamki, ayni mana shu 3 ta odam qilayotgan gunohidan ayni shular uzoq bo'lishi kerak edi. Birinchisi zinokor chol. Ya'ni bu chol hayotda issiqni ko'rib, hayot dars berib qo'ygan bo'lishi kerak. Boshidan issiq o'tib tiyilishli kerak, lekin zino qiladigan chol. Endi zino deganda buni to'ri ko'p, yaxshi bilasizlar. Ko'z zinosi ham bor, til zinosi ham bor, qo'l zinosi ham bor. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar: qo'l zino qiladi, ko'z zino qiladi, quloq zino qiladi, farj buni tasdiqlaydi yoki inkor qiladi. Ikkinchisi, yolg'onchi podshoh. Ya'ni podshoh yolg'on gapirmasligi kerak edi. Chunki kimdan qo'rqadi yolg'on gapirgani? Uni ustida kim bor uni taftish qiladigan? Faqat Allohdan qo'rqishligi kerak edi. Ya'ni aytayapmiz, bu odamlar ayni shu ishni qilmasligi kerak bular. Uchinchisi,
mutakabbir kambag'al. O'zi hemir ham yo'q cho'ntagida, burni osmonda. O'zi kibr qilishlik Allohdan boshqa hech kimga yarashmaydi. Agar mabodo yarashsa ham kambag'alga yarashmas edi. Nimasiga keriladi? Mutakabbir kambag'al. Qiyomatda ahvoli og'ir bo'lgan kishilardan yana 3 toifasini Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Biz mana qiyomat maydonida turibmiz. Manzarani ko'rib turibmiz. Kimlarning holi yaxshi-yu, kimlarning holi yomon. Xulosa qilaylik. Qaysinisamiz biz? Bu uchala ish musulmon kishining, umuman odam bolasini oilasi bilan qiladigan muomalalarda bilinadi. Birinchisi ota-onasiga oq bo'lgan kishi. Ota-onasiga oq bo'lgan kishi xohlagan ishini qilaversin. Ota-onaga oq bo'lishi deganda bizning xalqlarda otasi seni oq qildim desa, ini oq bo'ladi, bizning tushunchamizda. Onasi seni oq qildim desa oq bo'ladi. Birodarlar, oq bo'lishi juda ham oson. Ibn Abbos roziyallohu anhu aytadi: "Otang sendan bir narsani so'raganda yoki onang berishga qodir turib bermasang, oqsan. Ota-onang senga buyurgan ishni qilishga qodir bo'lib turib qilmasang, oqsan" deydi. Allohning rahmi kelsin. Bu ota-onaga yaxshilik qilish deganda yugurib kelib qo'lini o'pib qo'yish, peshonasini o'pib qo'yishlik, bir qandaydir bir yuzaki bir muomala qilishlik emas. Ota-onaga yaxshilik qilishlik degani ularni rozi qiladigan narsaga intilib, ularni g'azablantiradigan narsadan uzoq bo'lishlik. Bo'ma dedimi? Bo'ldi, tamom, bo'ma. Agar nohaq gapirayotgan bo'lsa ham tikka qarab bo'lmaydi ota-onaga. O'zimizga gap bor, sotib yeyishga haqqi bor deb qo'yadi. Ya'ni qulluqqa muomala qilishga haqqi bor. Endi bir ishni qilma desa, borib niqta o'rganimizda bo'pti, bora bilganingni qila. Bu yaxshilik emas bu. Ota-onaga yaxshilik qilishlik emas bu. Undan tashqari, birodarlar, mana ko'pchilik yoshlar o'tiribdi bu yerda. G'animatda ota-onachi. Ertaga bor, indinga yo'q. Endi ota-onasi o'tib ketganlar, ota-onasini rozi qilib qo'ygan bo'lsa, alhamdulillah, endi hech narsani sizlarga ziyoni yo'q. Agar ota-onasi birortasi norozi ketgan bo'lsa, hech narsaning foydasi yo'q. Ota-onasiga oq bo'lgan odam xohlagan ishini qilsin. Ikkinchisi, erkaklarga o'xshagan ayol. Gapirish erkakcha, kiyim erkakcha, yurish erkakcha, erkaklar qiladigan ishni qiladi, erkaklar o'ynaydigan o'yinlarni o'rganishga harakat qiladi. Xullas, uni ko'rganingda erkakmi bu, ayolmi deb o'rasan. Mana shu ayollar qiyomat kunida ayanchli ahvolda bo'ladi. Uchinchisi, oxirgisi dayuslar. Dayus kim? O'ziga qarashli ahli ayollarni begona erkaklardan qizg'anmagan kishi. Jannat eshigi yozib qo'yilgan degan. Shunday bir asarlarda keladi. Innaka haromun alad duyus. Jannat eshigi yozib qo'yilgan. Sen dayuslarga haromsan. Dayus degani albatta chiqib qo'shib berayotgan odam emas. Makiyajni qilib, manikyur, pedikyurni qilib, atirlarda chiroyli sepib, taq oyog'ini urib, avratlarni ochadigan kiyimni kiyib chiqib ketayotgan paytni ko'rib indamayotgan ota dayus. Qiziga shimo berib, aptashga futbolkalarni kiygizib, qomatini ko'rsatib chiqarib yuborayotgan aka-ukalar dayus. Chunki dayusni amali ham qabul bo'lmaydi, jannatga hech qachon kirmaydi u. Qaraylik. Nabiy sollallohu alayhi vasallam mukammal axloq egasi bo'lgan. Bizda albatta bu axloqimiz mukammal emas. 5 mahal masjidga yuryapsan, dars o'qiyapsan, Qur'on o'qiyapsan, masala eshityapsan, hamma yo'g'i yaxshi, qarachi, opa-singillaringga qarayapsanmi, yo'qmi? Bizdan 3 marta aytib qo'yish vojib ekan, aytib qo'ydik. Qilmayapti. Endi o'zi yelkasida ekan. Unaqa emas, erkak kishi javob beradi, xotiniga javob beradi. Opa-singliga javob beradi, modomiki qo'lida ekan. Ahli ayoliga javob beradi. Mana shu kishi qiyomat kunida ayanchli ahvolda bo'ladi. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum.